mumkin. Men sizlarga eng zo'r bitta yaxshi mahsulot to'g'risida gapirib o'taman. Chunki men hurmatli obunachilar ko'pincha qo'yayotgan o'sha 2-3 ta mahsulot, ya'ni o'sha dori yoki o'sha bad qo'shimchalar, bular asosan men o'zim ichgan narsalarni ko'pincha qo'yaman. Shulardan yana bittasi, chunki tinmay kofe ichardim. Bu holsizlik, uyquchanlik bo'lgani uchun yana buni men ko'pincha kofeni o'rniga nomer 1 deyman. Pinkatda faqat 500. Oldin ham bitta reys qo'yib o'tganman. Bu действительно mana shu organizmdagi o'sha nima deydi, toksinlardan tozalab beradi organizmni va insonlarni qanchalik darajada bodri qiladi, ya'ni tetik qiladi. Bu narsani bir hafta ichganlardan keyin mana 2 kapsulani 2 mahal ichaman bittasini va bittasini 2 mahal, ya'ni juda maydagina qon tomirlaridagi o'sha tiqillarni ham tozalab beradigan, ya'ni qon tomir muammosi bor bemorlar ham ichsa bo'ladi, gormonal buzilishda bor ichsa bo'ladi. Buni klinik davrda ham bemalol bu o'sha immunoantirak, ya'ni rakka qarshi kurashuvchi va o'sha o'sma kasal bilan kasallangan bemorlarda ham umumiy holsizlik bo'lsa ichsa bo'ladi. Yana suyakda agar tarqalgan bo'lsa, mana shu kislorod yetishi natijasida o'sha og'riqlarni kamaytirish maqsadida ham bu mahsulotni faqat dozirovkasini hisobga olgan holatda ichsa bo'ladi. Shuning uchun dastavka nomerlarini pastga qo'yib ketaman. Bemalol dastavka qilib ichishlaringiz mumkin. Действительно, meni o'zim mana 10 kunlar davomida ichganimda yaxshi natija, rezultat ko'rganim uchun, ya'ni kunlik, kundalik, masalan, uyquchanlikni menga ketgani uchun, ya'ni holsizlik, obeddan keyingacha ishlash, obeddan keyin energiyani to'lab qolishi, shu holatlarda menda kamaygani uchun bu mahsulotni sizlarga tavsiya qilaman. Imkoni bo'lsa olib ichishlaringiz mumkin. Bo'lmasa ham o'sha kundalik hayotda nima qabul qilayotgan bo'lsangiz, o'shalarni yanada tinmay qabul qilishlaringiz mumkin. Chunki charchoqlik ham qanaqadir bu element hisoblanadi, boshqa bir yomon kasalliklarni kelib chiqishi uchun.